Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Falastin, G'azodagi Al-Qassam brigadalari Al-Aqso to'foni muborak amaliyotini boshlaganidan beri to hozirgi kungacha Isroil rejimining 39 ta Merkava tanki Yasin raketasi bilan yo'q qilindi. Isroil dunyoda birinchi bo'lib kosmosdan ballistik raketani urib tushirdi. Raketa Husiylar tomonidan Yamandan uchirilgan va Isroilning Eilat shahri tomon deyarli 1600 km uchgan. Isroil harbiy havo kuchlari Arrow raketaga qarshi mudofaa tizimi yordamida yer atmosferasidan tashqaridagi raketani muvaffaqiyatli urib tushira olgan. Bir hafta ichida Isroil kuchlari chegara hududlarini to'liq nazoratga oldi. Shunday qilib, G'azo shimoli to'liq o'rab olingan. Ular hozircha faqatgina aholi kam bo'lgan qismlarni nazoratlariga olishdi. Endilikda Isroil kuchlari G'azo sektori shimolidagi aholi zich joylashgan hududlariga ham hujum qilishga hozirlik ko'rmoqda. Bu yerda eng muhim janglar bo'ladi. Bu ko'p oylar davom etishi mumkin. Ummonda mamlakat milliy kunini nishonlash 18-noyabr G'azo sektoridagi qurbonlar tufayli bekor qilindi. Shaharlardagi bezaklar olib tashlandi. Isroil mudofaa kuchlari G'azo sektoridagi Qatar kasalxonasi hovlisida Hamas tunnel shaftasini e'lon qildi. Kasalxona ma'muriyatining bildirishicha, bu shunchaki kasalxonaning kanalizatsiya qudug'ining tasviri. Ma'lumki, Isroil harbiylari bir necha bor kasalxonani evakuatsiya qilishga chaqirib kelmoqda. Aftidan siyonistlar xalqaro hamjamiyat oldida Qatar kasalxonasini portlatishdan avval mana shunday bema'ni bahonadan foydalanmoqchi. Rossiya bizga aql o'rgatishi mumkin bo'lgan oxirgi o'rindagi davlat. Isroilning BMTdagi vakili. Avvalroq Rossiya Isroilning harakatlarini tanqid qilgan edi. Gilad Erdan BMT inson huquqlari kengashidan chetlatilgan davlatdan inson huquqlari va xalqaro huquq normalariga rioya qilmayotgan haqidagi tanqidlarini eshitish kulguli ekanligini ta'kidladi. Falastin milliy ma'muriyati keng qamrovli siyosiy yechimning bir qismi sifatida G'azo sektori ustidan nazoratni o'z qo'liga olishga tayyor, dedi Falastin rahbari Mahmud Abbos. U AQSh Davlat Departamenti Entoni Blinken bilan uchrashdi. Garovga olinganlarni ozod qilmasdan turib, G'azo sektoriga o't ochish to'xtatilmaydi. Amaliyot Hamas mag'lub bo'lgunicha davom ettiriladi, dedi Benjamin Netanyahu. Washington G'azo sektorida sulhni ta'minlamasa, Eron AQShga kuchli zarba beradi. Bu haqida Eron mudofaa vaziri Muhammad Rizo Ashtiyani ogohlantirdi. Netanyahu G'azoga atom bombasini tashlashni taklif qilgan vazirni ishdan oldi. Isroil meros ishlari Amihay Eliyahu G'azo sektoriga atom bombasini tashlash yaxshi imkoniyat ekanligini aytgan. Netanyahu Isroil armiyasi aholiga ziyon yetkazmasligi uchun xalqaro huquqning eng yuqori standartlariga muvofiq harakat qilishini ta'kidlagan. Isroil general-mayori Yitis Hakbrik: Biz G'azo shahrida qancha uzoq tursak, quyidagilar sodir bo'ladi. Bizda ko'proq qurbonlar bo'ladi. Biz katta iqtisodiy yo'qotishlarga duchor bo'lamiz. G'arbiy sohildagi vaziyatda falastinliklar hujumi qo'rquvi kuchayadi. Eron oliy rahnamosi bir necha kun avval Tehronda Hamas siyosiy qanoti rahbari bilan uchrashdi. Ommaviy axborot vositalari: Tomonlar nima bo'yicha kelishib olgani haqida xabar berilmagan. Hamasning siyosiy qanoti rahbari Ismoil Haniya aynan qachon Eronda bo'lgani ham noma'lum. Washingtonda 10 minglab kishi Falastinni qo'llab-quvvatlash uchun namoyishga chiqdi. Odamlar Baydenning Isroilni tinch aholiga qarshi urushini qo'llab-quvvatlashdan norozi. Ular zudlik bilan o't ochishni to'xtatishni talab qilmoqda. Entoni Blinken: AQSh, Misr va Iordaniya Isroilga qarshi yangi front ochilishga yo'l qo'ymaydi. Bugun barchamiz Falastin-Isroil mojarosini keskinlashtirishga sabab bo'ladigan ikkinchi front ochishni to'xtatish uchun o'z ta'sirimiz va imkoniyatlarimiz kerakligini tan oldik. Biz barchamiz bundan manfaatdormiz, dedi AQSh davlat kotibi. Yahudiylar butun Falastinni xohlashadi. Gari Truman Qo'shma Shtatlarning 33-rahbari.
Agar Garri Truman 2-jahon urushidan keyin Qo'shma Shtatlar boshida bo'lmaganda edi, Isroil tarixi boshqacha bo'lardi va bu davlatning paydo bo'lishi so'roq ostida qolar edi. 1945-yil aprel oyida kutilmaganda sayyoradagi eng kuchli qudratli odamga aylangan Truman Yahudi davlatini yaratish uchun deyarli imkonsiz ishlarni amalga oshirdi. Isroilliklarning tarixiy xotirasi Truman millat va mamlakat asoschilari bilan bir qatorda turadi. G'azo sektoriga qilinayotgan hujumlar fonida Isroil bilan diplomatik aloqalarni uzgan davlatlar: Boliviya, elchilarini chaqirib olgan davlatlar: Iordaniya, Kolumbiya, Chili, Bahrayn, Gonduras, Turkiya. Men rusman va Rossiyani yaxshi ko'raman. Intervyulardan birida jurnalistlar Vladimir Jirinovskiyga og'riqli savol berishdi. U o'zini kim deb hisoblaydi? Rusmi yoki Yahudiymi? Javobdan so'ng Jirinovskiy jurnalistlardan g'azablanib, so'kib tashladi va aynan ularning mana shunday xatti-harakat tufayli butun dunyoda antisemitizm hukm surayotganini aytgan edi. AQSh senatori Isroil hujumlarini zudlik bilan to'xtatishga chaqirdi. Berni Sanders Isroil rejimining G'azo sektoriga o'ylamasdan uyushtirgan havo hujumi minglab begunoh insonlarning o'limiga sabab bo'lishini aytdi. Sanders Isroillik jangchilar tomonidan shifoxonalar va qochqinlar lagerlarini bombardimon qilish haqida gapirar ekan, bu hujumlarni zudlik bilan to'xtatish kerakligini aytdi. Isroil xalqi Netanyahu iste'fosini talab qilishmoqda. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahuning uyiga oldiga to'plangan olomon 7-oktyabr kuni Hamas tomonidan uyushtirilgan hujum tufayli bosh vazirni iste'foga chiqishga chaqirdi. Ayrimlar hatto politsiya to'siqlarini ham yorib o'tishgan. Bu namoyish eng kattasi deb xabar berishmoqda. Quddusdagi mitingni Yahudilarning antisionist harakati vakillari uyushtirgan. New York Times: Isroil armiyasi Jabaliyaga hujumda 900 kilogrammli bomba tashlagan. Fransiya senatida yangi qonun loyihasi: Isroilni haqorat qilish 2 yillik qamoq va 75 ming yevro jarima bilan jazolanadi. Shuningdek, Isroilga qarshi mitinglar uchun javobgarlik to'g'risidagi qonun loyihasi ustida ish olib borilmoqda. Yaqin o'tmishda bu badbaxtlar Rasulullohni hajv qilish so'z erkinligi deb bong urayotgan edi. Hamas bilan urush Isroil uchun 51 milliard AQSh dollariga tushadi. Bu Isroil yalpi ichki mahsulotining 10%ga tengdir. Turkiya deputati chidab tura olmadi. Turkiyani 200-damachilikda aybladi. O'zini Falastin bilan birgamiz deb miting qilib, bu yoqdan musulmonlarni urayotgan raketalarga yoqilg'ini ham, yevriy askarlarga ovqatni ham, suvni ham Turkiya yetkazib berayotganini aytmoqda. Mart bo'lsang, savdoni to'xtat demoqda.